Hozir kunda ijtimoiy tarmoqlarda, shuningdek butun dunyoda koronavirus haqida xabarlar tarqayapti va bu koronavirus foni atrofida turli mishmishlar ham tarqamoqda. Shulardan biri bananda virus joylashgan degan mishmishlar tarqaldi. Hozir biz aniqlik kiritish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligiga tashrif buyurdik va aynan mana shu bananda virus bormi yoki yo'qligiga izoh olamiz. Avvalo, o'zi virus degan narsa faqat tirik organizmda bo'ladi. Tirik organizmni ham hujayralarida, immunitet hujayralarini ichiga kirib oladi. Chunki hujayradan tashqi muhitda yashay olmaydi, nobud bo'ladi. Shuning uchun bu umuman asossiz narsa, gripp havo tomchi yo'li bilan yuqadi. Havo orqali. Mana shu koronavirus kasalligi bizga banan orqali yuqqanda edi. Yo kim biladi, ertaga olmada yuqadi deyishi mumkin, boshqa mevada yuqishi deyishi mumkin. U mevalar uchib yurishi kerak havoda. Bananlar bilan nafas olishimiz kerak. U kirish yo'li shunaqa. Boshqa yo'l bilan kira olmaydi bu virusli kasalliklar. Bu ham havo tomchi yo'li bilan tarqaladigan kasalliklar. Mana hozir mana bananlar turibdi. Xohlagan bananingizni olib bering menga. Bu haqiqatdan banan ko'rinib turibdimi? Buni men sizlarga hozir chiqib iste'mol qilib ko'rsatib beraman. Kasallikni banan orqali yuqmasligini yana bir isbot. Ular qanday yeydigan bo'lsa shunday ko'rsatib beraman. Banan ham banan O'zbekiston Respublikasiga kirib kelayotgan har bir mahsulot sertifikatiga ega. Zarur sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi tomonidan akkreditatsiyadan o'tgan laboratoriyalar tomonidan sertifikatlar beriladi. Sertifikati mavjud bo'lmagan mahsulot O'zbekistonga kiritilmaydi. Bu sertifikat bezararligini, shu mahsulotni bezararligini kafolatlaydi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, hurmatli vatandoshlar, bitta xulosa. Banandan bu kasallik yuqmaydi. Bu ovqat hazm qilish tizimiga, oshqozon ichak tizimiga juda yaxshi samara beradigan mahsulot. Banan to'g'risida rasmiy ma'lumot ham oldik, rasmiy izoh ham oldik. Endi mana shu banan bilan shug'ullanuvchi, ya'ni ularni olib keluvchi, tarqatuvchi tadbirkorlarning yoniga borib banan haqida yanada ko'proq ma'lumot olamiz. Ya'ni qayerdan olib kelinadi, qanday saqlanadi va qanday tarqatiladi. Ketdik. Mana hozir banan bilan shug'ullanadigan banan zo'r tadbirkorlik obyektidamiz va mana shu bananlarni qayerdan olib kelinishi, qanday tarqatilishi haqida ma'lumot olamiz va o'sha korxona faoliyati bilan ham tanishamiz. Ketdik. Так, tayyormizmi? Ovoz bormi? Tekshirasmi? Qo'limdagi banan deb qo'ymang, xafa bo'lavermang. Mana koniga keldik-ku, qarang qancha mashina. Hozir men sizga o'zim banan topib beraman. Ekvadordan olib kelishar ekan-ku. Umuman Xitoyga aloqasi yo'q. Biz bu banan mahsulotini Ekvador davlatidan olib kelamiz. Suv orqali, karabl orqali Rossiyaga keladi. Keyin u yerdan mashinaga yuklab O'zbekiston hududiga olib kiramiz. Bu Xitoy mahsuloti ham emas, Xitoy davlatining yon atrofidan ham o'tadigan yo'nalishda kelmaydi. Ekvador davlatidan yuklanadi. Yo'l-yo'lak kelishi Rossiyada mashinalar yuklangandan keyin O'zbekiston davlatiga kirgandan keyin tamojniyadan o'tgandan keyin davlatda o'zini o'tkazadigan sertifikat, gigiyena sertifikatini qo'yamiz. Oxirida rastamoshga qilingan holda hamma narsasi yaxshi, iste'molga yaroqliligi berilgandan keyin hammasini biz qilib sotuvga chiqazamiz bu molni. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab hamma viloyatlarda, Toshkent shahrini hamma bozorlari, hamma aslanda ko'proq magazinlarda sotamiz. Biz banan etiketkasiga sog'liq uchun deb mana yozdirib ham kelamiz. Buni maqsadimiz sog'liq uchun foyda qilish bu mahsulot. Hamyurtlarimizga aytamiz, bunaqa mishmishlarga ishonmasdan bemalol bozorlarda banan mahsulotini olib har kunligidagi iste'mol qilishini tavsiya qilaman.
Mana hozir zamonaviy va qulay narxga ega bo'lgan Eka bozorlardan biriga tashrif buyurdik. Hozir bu yerda bananlar savdosi va sotuvchilar fikri bilan qiziqib ko'ramiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, rahmat. Qanday bo'lyapti banan savdosi? Jiy unchalik yaxshi bo'lmayaptidi. Chunki odamlar noto'g'ri fikrga borishyapti-di. Bu Ekvador davlati, Janubiy Amerikani Ekvadorda ham qatnasan keladi bu. Ko'pchilik Xitoyki deb o'ylashyapti. Ular laboratoriya tekshiruvidan o'tadimi? 100% har kuni o'tadi. Har kuni tekshiriladi. Bozorda bormi ular? Bozorda bor. Xohlasanglar bemalol ko'rishingiz mumkin. Demak, bananlar bozorga kelib tushishdan oldin, sotuvga chiqarishdan oldin laboratoriya tekshiruvidan o'tar ekan. Hozir o'sha jarayonni ham kuzatamiz. Rahmat. Mana laboratoriya ham bozorning yonida ekan. Hozir biz o'sha bananda virus bormi, u qanday tekshiriladi, o'zi qanday bozorga chiqariladi kabi savollarga javob olib ko'ramiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Hozir mishmishlarga ko'ra, o'sha bananda koronavirus virusi borligi haqida turli mishmishlar tarqab ketdi. Bunga fikringiz qanday? Biz har doim sitruslarni olib, bananni olib, laboratoriyadan o'tkazamiz. Hamma Eka bozorga kelingan narsalar bizda laboratoriyadan o'tkaziladi. Mana bundan bittasi biz hozir kakras laboratoriyadan analiz qilib kelyapmiz. Bananimiz organoleptik ham tekshiriladi. Agar bir muammo bo'lsa, biz SOX orqali tekshiramiz. Bananlar hammasi Ekvadordan keladi. Yo'q, Xitoyga umuman aloqasi yo'q. Xitoydan produkt olinmaydi. Mana guvohi bo'lganlaringizdek, banan to'g'risida ma'lumotga ega bo'ldingiz. Biz xalqimizga aytib qolardikki, turli xil yolg'on, bo'xton, mishmishlarga tasdiqlanmagan, rasmiy bo'lmagan ma'lumotlarga ishonmanglar. Bu ajoyib bir sog'liq uchun foydali bananda hech qanday nafaqat korona, balki hech qanday virus yo'q. Bu hammasi tekshiruvdan o'tkaziladi va hammasi tekshiruvdan o'tkazilib sotuvga chiqariladi. Bo'ldimi? Men endi sizdan bananni olaman. Ketdimi, okey? Ha, yeb olaylik. Endi ishonchni massa qilyapman.